Safını buzuşmayıp diye. Bunca çıraylı. Tuda başını salavatlı üçünü karay. Kozda kamaşlar hadi ya. Boy. Karaylar. Tuda ile hamasa akba. Ama bittesi kora doğru iken. Kora doğru ok durna. Uzunlu çetke vurma. Niye kora doğru durna ne ora barış yaptı? Uzağım çok çerçe geldin de. Hey, kuleksiler mi? Ular kudu adamlarga okşap. Onge kurmakla şey yaptı. Kora doğru durnanı. Bunun acil alıp kalmasın diye iş yaptı da. Kuş bunak burada giyilerde. Parapollerde uçurma kılı. Uzak uzak ülkelerde uçup gitken yediler. Mana uzların kurgen yurdu ya kaç yaptı. İnlerini tüzeçedi. Bola açadılar. Vatan vatan de. Gülçehra. Sama biz sam erti indin. Mana şu turnalarga uçup. Her tarafı uçup gitmemiz. Kelin. Hayırlı uçup gitmeyelim. Uzunluğu bozken kışlağımızda kaydaylık. Doğru desen, hamamız bir bulup, uzunumuz doğru bozken kışlağımızda kaydaylık. Kışlağımız, hamma havas kıladık ya kışlağınlardan biri olsun. Yüreğimdeki yapma ettiğin de. Gelinler, bana şu kokta uçağıtken turnalar kapı. Uzunluğu bozken kışlağımızda kaydaylık. Geliştik mi? Geliştik! Turnalar! Dedecan, eşliğin kaytada okuyma. Bir kuyu, sil kuyu, koç yolunu su bozdu. Şakar su bozdu da kolu. Şimdi şanzoda, bir kolu bir su bozdu. Su bozdu gavar kolu ötken onun odası, yurt bakşası, bunun kolunu çözüktü. Uzun kutkarışını sorardı. Ama şanzoda, odasını tepip, suyu çürüp yubardı. Otası tulkunları orası da çöküp getirdi. Dedecan, şuna yaman farzat ham boladı mı? Boladı kızım, boladı. Bana bu beşik. Bu beşikde kimler katlı babagen kızım? Yakşıyam, yamanam, toğruyam, iğriyam. Lekin bunday farzatlar hamma zamanlarda uçurup duradı kızım. İyi, vaktim Allah makal bu koptu ki. Mayra kızım. Senem kırık yatak al, hop mu? Hop, bırak dedi can. Sizin işle kuzataman, hop, giyin kırık ataman. Hop kızım, Mayra, hop. Bir borcam, bir borcam. Düşünmeysiz, fermer bulmakçı mı? Kaynar eke? Bu sen otur. Ben yakara orayımla ikramız niyatımız sen oktu odan kılır. Kotta martabaları yetkeliğini koruz. Kışlakta maşına da girip kegenini koru kurulan yürütse de. Bolama, bolama. Dadı, dangılama uycoy. Maşına hamması gibi bulunur. Bir gene minimaz. Kışlakımızda hamma şunda yaşaydı dadı. Keyin çeli pişanman bolu yürmasayın bu kanı. Dadacan, dadacan! Kaynara git, kaynara git. Kaptan var sen şey. Koysa eski. Kurma ismi okulayım an. Kıştağda kalaman değil ha. Muttaham. Dada, ahır yaşlı günde kulağım gibi uyup gelgen siz kuşlama gel, çilemeyi dedi. Fermer bulmakçı. Kaynara git. Fermer bulmakçı mı? Muttaham. Bosa ne? Kepinizi karanca tüpeyin sizge ya. Ooo anu, Koşbulak'taki fermeri atı nemeydi? Otkir. Boy. Otkir boy.
o'ziyam boy. Atrofdagilarni ham boy qilyapti. O'h, Haydar aka, agar sizlar qo'llab-quvvatlab yuborsanglar, o'sha o'tkir fermerdan ham boyib ketaman. Niyatim Gollandiyadagi sigirlarni ko'paytirish, ularni go'shtda sotish. Shaytonmas. Menga qaranglar. Bu sinfdoshlaring bilan kelishib oldinglarmi, hammamiz qishloqda qolamiz deb? Men o'g'lim ham qishloqda qolmoqchi. Tavba. Bu tepalikdan 3 qavatli supermarket qurib, biznes yuritmoqchi. Kim biladi deysiz? Balki to'g'ri yo'l tutayotgandir bu yoshlar. Qaylar aka! Saman! Qishloqda qolmoqchi, katta firma ochmoqchi, zotli sigir olib kelib, qishlog'imizni boqmoqchi. Haydar akani o'g'li, biznesmenlar sarasi. Aslida siz akaxon, supermarket egasi. Bo'ldi qillaring. Shunaqa qilinglar. Yaxshi niyat yarim mol. O't o'rishga yura qol. O'ng qo'lingda o'rog'ing, hech o'chmasin chiroqing. Ana bu boshqa gap. Bor, o't o'rish qolar. Haydar aka, gangsiz ketib beraymi? He, bor, gangsiz sizdan. Bo'l, qaragan. Hoy, zamon. Zaynar aka. Assalomu alaykum, Haydar aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Orzuga aytaman. Va alaykum. Nimaga avtobus bekatiga chiqasiz? Nima? Ha, o'zim uyni topib bora olmayman bu. Voy bolam. Ha, onang sopa azon aytmasdan qo'ng'iroq qildi. Birinchi avtobus bilan boradi dedim. Xavotir oldimda, jon bolam. Ay, devde bo'lsang ham, men uchun yosh bolasan, jon bolam. Ay, menga qara. Ay, bolam. Bu haligi o'qishlaring bitdimi? Bitdi bu jon. Endi institutga harakat. Qishloqda dam olib, testga tayyorgarlik qilay dedim-da bu. Buni qaraya. Yaqindagina onang bog'chaga olib borib, olib kelardi. Voy biram erkatoyding, bu shkalat yo pechenye olib bermasa, bog'chaga bormasding. Hali ham shunaqa ham u jon. Uyim, oyim shkalat bermagandilar. Shuning uchun sizga olizga ochib keldim u jon. Ajabsan, jon bolam, ajabsan. Ajabsan, xoqsan. Bu shaharda nima bor, ha? Hamma yoq shovqin-suron, g'ir-g'ir mashina. Qishloqning havosini qara, bolam. Qara, hamma yoq ko'g'a, voy mazza qilasan, jon bolam. Voy, voy. Ajabsan, jon bolam, kelib ajabsan. Ha? Tog'a. Haligi o'zini yangi kombaynida bug'doy o'rayotgandir-a? Tog'ang kombayn bilan kelinoying o'rtasida girdi kapalak. Yaqinda yana jiyanlik bo'lay deb turibsan. Oyim bilib aytgan ekanlar-da. Tog'ang kombaynchi kutyapti. Endi o'g'ilmi, qizmi, ishqilib umri bilan bergan bo'lsin, jon bolam. Mana nenamchi, seni kelishingga oshni masalig'ini tayyorlab qo'ygan. Vah! Tog'ang kelishi bilan senga devziradan sirqib osh damlab beradi. Ha, anchadan beri ko'rishmagansizlar. Ha, bir-biringlar bilan mazza qilib gaplashasizlar, chaqchaqlashasizlar, jon bolam. Tog'amning oshini juda sog'inganman deb o'ychan. Ha, voy mazza qilib yeysan, bolam, mazza qilib yeysan. Hay qizim. Ana ko'rdingmi? Ana qara saman. Abdulla? Sama! Qozun mu deyin? Ha? Xudoga shukur, otimizni esdan chiqarib yubormabdi.
Bunday qarasam, o'tib ketyapsan. Shu zohati Samad bilan qo'ng'iroqlashib, obdagani jiyani Abdulla desam, hech ham ishonmaydi-da. Ey, shundan keyin o't o'rishni yig'ishtirib, razvedkaga kelaverdik. Hey, zaf sizlarda. Agar sizlarni shaharda ko'rganimda, umuman tanimagan bo'lar. O'qishlar bitdimi? Bitdi. Oo, Deutsche Gabbana. Endi hayotimcha. Ko'ramiz. Bironta institutgami, universitetgami kirsam kerak. Qanaqa sohaga? Bilmadim. Fizika, matematikami, Westminster, akademiya, balkim huquqshunoslikdir. Balkim arxitekturadir. Zo'r-ku, ha? Eh! Qani endi bizda ham shunaqa imkoniyatlar bo'lgan deydi sama. Ey Qosim, ha Gulchehra ham arxitektura instagramini hayol qilib yuribdi. Qaysi Gulchehra? Buvini qo'shnisi, Saodat opaning qizi, ko'chaning narigi betida turadi-yu. Ey ko'rsang tanisan. Qaysi u? Ey, esingdami? Algi. Yoshligida arg'imchoqda yiqdi o'rgansang-ku. O'sha. Ye, bo'ldi, bo'ldi. Ana u, qo'rqora. Qiltiriq qiz aytyapsizlarmi? Ha, o'sha qiltiriq. Ammo hozir u qiyqiriq. Buni Samad juda ham yaxshi biladi. Ey, to'xta. O'zingni bos. O'zim, qanaqa sohaga o'qishga kirmoqchisan? Choyirlik o'qishiga. Ay, kalla baram, choyirlik o'qishi bo'lmaydi. Aytishadi-yu, narvonni bozori bo'lmaydi, choyirni maktabi. Shoirlik qilaman degan odam qishloqda yurib ham shoirlik qilaveradi. Men senga aytsam, shoirni maktabi hayot. Oy, kulma. Kulma deyapman senga. Yonimga kelgin. Mana eshit. Qani? Ko'zim ko'zingga tushdi. Boshdan uchdi xayolim. Asta qo'lingdan tutdim, boshdan tushdi ro'moling. Ro'molni olmoq uchun engashdik ikkov pastga, lablarimiz to'satdan tutashdi bir pasta. Shular. Ko'rdingmi? She'r ham o'ziga o'xshagan, bemasa. Ana ko'rdingmi? Bular meni talantimni umuman ko'ra olmaydi. Hey. Ertaga sen uyga o'tgin, o'zim zo'ridan senga o'qib beraman. Sen bilmaysan, sama. Geniylar. Nima? Daholar. Qishloqda tug'ilib, shaharda yashaydilar. Bo'lmagan gap. Bo'lgan gap. Mayli o'zing bilasan. Ertaga qishloqimiz sog'ligidan deb qumsal yurmasang bo'ldi. Necha vaqtini ketsang-da, Abdulla. Ertaga kollejimiz xiyobonida katta bayram. Albatta kel, kutamiz. Noqulay-da. Qanday bo'lar ekan? Ey, qanday emas, qanday bo'ladi. Men buvam qumga soq qo'ygan musallasdan bitta bakalashkaga sovolaman. Ey, nimaga endi bitta? Voy, bittasi filni yiqitadi. Gradusi 70. 70? 70! Nima bo'ldi? Qani? Ketdi bolalar. Ketdi. Ha, bu ishtirma. Tugab qolarmikina? Qachon qaytadi endi bular? Hay hay hay. Haydarjon, bola. Amunda bo'lib, xabar olsin bo'lmaydimi? O'sha yerdan kelyapman. Ha, axir alla mahal bo'lib qoldi-yu. Xavotir olmanglar. O'zingizlarga kiringlar, bizi bolalar aqlli. Buni ustiga o'qituvchilar ham o'zlari bilan birga. Ha? Ha, unda yaxshi, yaxshi. He, he. Nam bizga puchillis, hali. Qo'da. A, bular o'tirib rosa o'qishdi. A, yarasinda bular. Endi o'tirmagan. Endi shunaqa deysiz, soqsoqol bola bolada bari. He, xavotir olmanglar. Nima? Xavotir olmanglar. Ha, o'zingiz tug'magansiz-da, a? He, he. Voy. Topa to'raydi-san, topa to'raydi. O'rgan zot, nimaniyam tushunardi? Tushunayding. Xo'p, mayli. Biz
Obidjon bilan borib ko'z quloq bo'lamiz. Sizlar uylarga kiringlar. Voy bola. Obidjon ekan. Bilasizmi? Ming buloq bo'lsa chiroyli. Suvi sero. Yerlari serhosil qishloq. Lekin qarovsiz qolib ketgan. Ko'rgandirsiz. Ko'chalari tor, uylari qing'ir qishiq. Kim qanday xohlasa shunday qurib olishgan. Talabga javob bermaydi. Qishloqimizda o'zbek ona zamonaviy uylar, turar joylar, binolar bo'lishini xohlayman. Shularning loyihasini chizsam Turistlarga o'zim qatnashsam deyman. Niyatingizga yeting, Gulchehra. Rahmat. O'z qayerga o'xshiga kirmoqchisiz? Bilmadim. Chetelga o'xshiga borsammi deb turibman. Chetelga? Ha? Parijgami, Londongami? Hozir yoshlarga hamma imkoniyatlar yaratib berilgan. Qolaversa, kompyuter, internetdan xabardorman. Ingliz tilini yaxshi bilaman. Hayya. Sizga yaxshi Abdulla. Bizda bunaqa imkoniyatlar hozircha yo'q. Nega? Xohish bo'lsa bas. Agar istasangiz birga ketamiz. O'z ishi. Parijgami? Ha, nima bo'pti? Bu biz uchun xom hayot. Qaytmoqchi. Bu yoqqa chiqib kelayotganingizda ko'rib o'qtingizda kelayotgan deb. Nega o'tirmay ketib qolyapsiz? Juda ham qiziqarli kecha bo'lyapti, lekin bilasizmi? Men sahna ortida edim. Gulchi! Voy. Gulchi! Hozir! Gulchi! Ketyapman! Ana, meni chaqirishyapti. Albatta kiring, xo'p? O'zgarib ketibdi. Juda ham o'zgarib ketibdi. Nahotki odam bolasi 2 yilda ham shunchalik o'zgarish mumkin bo'lsa? Ilgarilari qop-qora bir qiqiriqqina qiz edi. Endichi Qosim shoir aytgandek qiqiriq. Bunaqasini shahardan ham topish qiyin. Qani endi u bilan Londonda
Parij ko'chalarida yursang, hammani havas kelardi. Surla! Abdulla! Abdulla! Bu yerda ekansan-ku. Agar Gulchehra tashqaridalar demasa, ertalabgacha qidirib chiqar ekanman. Nima qilib turibsan? Yur. Yo'q, Samad. Men qayta qolayim. Nega? Noqulayda. Hozir Gulchehra badiiy kechaga yakun yasaydi. Axir sen shaharliksan. Bizda qishloqda tansa tushishga imkoniyat ham, vaqt ham yo'q. Shuning uchun uni sen boshlab berasan. Baribir Samad, noqulayroqda. Men qayta qolay. Mayli, o'zing bilasan. Faqat Gulchehra iltimos qilgan dedi. Gulchehra? Ha? Samad, boring, Abdullani chaqirib keling degan. Rostdanmi? Rostdan! Qabi ketdik bo'lmasa. Yura qol, do'stim. Uchun bir umr yolg'iz o'tgan. O'tgan. Farhod shirin uchun tog'ni teshib suv chiqargan. Albatta. Ey, Pushkin! O'z sevgilisi uchun zo'rga chiqqan. Pak! Qo'sib o'zingni. Qo'ya. Qo'sib. Bo'ldi, qo'yanlar. Ey, senchi! Sen Samatganlar, Gulchehra uchun nima qilding? Nima qilding, ha? Ey, Samad! Qo'yo! Endi yerda yotgan bu shijani ko'rsam, aylanib o'taman. To'g'ri qilasan, qo'sa. Aylanib o'taman. Alloh chekansiz. Juda ham chiroyli chiqarkansiz. Sima, ustida kulyapsizmi? O'layotgan rostdan, Gulchehra. Xuddi kuchlik yengil harakat qilarkansiz. Musiqaga mos. Yo'q. Kuchayib. Ustida sharoiti boshqacha. Bu yerda teatr, diskoteka, kinoteatr yo'q. Kolxoz klubi buzilgan. Prezidentimizni yangisini qurmaguningcha eskisini buzmagin degan gaplarga quloq solishmagan. Tong sahardan to shomgacha hamma ish bilan ovora. Hozir qishloqlarga yetib olib ishlik-ku. Ana shunda ruhlanib harakatdaman. Hozircha suluv. Lekin sizga aytishim mumkin. Men hech kimga bildirmay qishloqimizda yangi loyihasini chizdim. Shu kunlarda qishloq oqsoqollar kengashiga muhokamaga qo'yaman. Keyin uyat qilmasangiz, respublika konkursiga qatnashmoqchiman. Qishloqlarimiz ko'rki degan mavzuda tanlov boshlanyapti. Oho, niyatlaringiz zo'r, a? Unda boya aytganimdek, qishlog'imizda saylgohlar, xiyobonlar, yoshlar uyi, tekis ravon ko'chalar, zamonaviy uylar ham bo'ladi. Zo'r. Ha? Hali o'qishga kirmayoq. Arxitektor bo'lib qopsiz-ku. Agar huquq meni qo'limda bo'lganida sizga arxitektor degan qizil diplom berorgan bo'lardim. Men bilgan yaxshi ishlarni amalga oshirish uchun maxsus diplom bo'lish shart emas. Hozir 21-asr, Gulchehra. Yana 1-2 yildan keyin diplomsiz bir qadam ham yurib bo'lmaydi. Voy. O'tgan yili bir diplomli arxitektor kelgandi. Mashinaga o'tirib olib, rossa qishloqni aylandi. O'zi ham aroqni choy o'rnida icharkan. Undoq qoladurman. Bundoq qoladurman deb tozalab urdi-yu, amal ishga kelganda qochvordi. Aytmoqchimanki, manaman degan zo'r arxitektor ham qishloqimizning sharoitini bizchalik yaxshi bilmaydi. Buni mashinada konditsioner yoqib emas, har bir ko'cha, har bir so'qmoqni 10 marotaba, balki 1000 marotaba chiqib tushish kerak. Gulchehra, maketingizni men ham ko'rsam bo'ladimi? Yo'q, hali bitmagan. Ertaga soy bo'yiga chiqib, butalar, to
boshlar. O'tlar terishim kerak. Bitirib ko'rasiz. Siz bilan chiqib yordamlashsam maylimi? Mayli. Soy bo'yida bo'laman. Uchirla. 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 Odamlar kelsin, ko'rsin, tamom bo'lsin deyman. Bu ham yaxshi fikr, Nechehra.
lekin shuncha loyihalarni amalga oshirishga mablag'ni qayerdan olmoqchisiz? Bir safar mana shu soy bo'yida hokim bo'ldi ko'rganda, shunda ular mablag'ni o'ylama, majburiyatni tutaqin deganlar. Agar Qosimjonga o'xshab shaharga ketaman deydiganlar kamroq bo'lsa, o'zimizni yigitlardan qurish brigadalar tuzardik. Qishloqimizni yaxshi ko'radigan, ishlab qochmaydigan yigitlarimiz ko'p. Faqat ozgina xohish bo'lsa bas. Shu o'qishga kirish masalasida ikkilanib biroq turmanda. Nega? Otam erta vafot etib ketganlar. Onam kasalmand bo'lib qolganlar. Ukalarim yosh. Ularni tashlab ketishga ko'zim qiymayapti. Nisiz qanday yashaydi deb o'ylayapman. Bo'chaqra. Odam bolasi nimagadir erish uchun nimadandir kechib borish kerak. To'g'ri-ku. Oila baribir oiladi. Yana ko'ramiz. Bu yil bo'lmasa yana kel kirarman. Qaytmoqchi. Respublika konkursidan g'olib chiqqanlar eski imtihonsiz qabul qilinar ekan. Agar omadim kelib qolsa. Menga ham dadam Toshkentdan qo'ng'iroq qildilar. Borishim kerak ekan. Tinchlikmi? 10-15 kun shu yerda bo'laman degandingiz-ku. Shunaqa niyatda edim. Chaqirishyapti-da. Borib ko'ray-chi. Yana qaytib kelasizmi? Albatta. Siz bilan soy bo'yida o'tirib yurish menga ham yoqib qoldi. Rostdanmi? Rost. Men ham sizga o'rganib qolaman. Ketmasangiz yaxshi bo'lardi. Rostdanmi? Rost. Yoningda seni tushunadigan, qo'llab-quvvatlaydigan kishing bo'lsa, yashash va maqsadga erishishingroq bo'lar ekan. Yoshligim ana shunday o'tgan. Dadam dong'i ketgan merganovchi edilar. Yoshligimdan baquvvat qo'llari bilan keng yelkalarga mindirib olib, tog'i soylarda birga olib kelardilar. Qadoqli kaftlari hali-hali esimda. Qo'llab-quvvatlash nima ekanligini ana shunda tushunganman. Mana shu soy bo'yida dadam bilan u anu yerdagi it qurgan ikki burgutning uchun tomosha qilardik. Ikki burgutning bir-biriga bo'lgan sadoqatini endi tushunyapman. Burgutlarning umri qisqa bo'lishini bilasizmi? Bilaman. Avval dadam aytib berganlar. Keyin maktabdagi darsliklarda o'qidim. Umri qisqa bo'lsa ham baland parvozda, ozodlikda bir-biriga bo'lgan muhabbati abadiy bo'lar ekan. Aytishlaricha burgutlar polaponlarni uchirma qilayotgan paytida ona burgut o'z polaponini saqlayman deb u anu qoyaga borib urilib halok bo'libdi. Ota burgut esa bir necha kun polaponlarni uchirmaga o'rgatib uchirib yuborgandan so'ng ona burgut halok bo'lgan qoya ustida ko'z ilg'amas balandlikka ko'tarilib uzoq aylangan. Birdan ikki qanotini yig'ib olib yerga toshdek qulab chirpar-chin bo'lib halok bo'lgan. Burgutlarning sevgi sadoqati ana shunday bo'lar ekan. Bo'ladi. Gulchehra, menga ishoning. Siz aytgan o'sha ota burgutdek sizga sadoqatli bo'laman. Maketingizni birga tayyorlaymiz. 3-4 kun ichida qaytib kelaman.
ishonaman. Insonlarning bir-biriga bo'lgan sadoqati hayot sinovlarida sinaladi. Gulchehra! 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 Shoshmang! Gulchehra! Mening fikrim va mulohazalarimni bildingiz. Eshitdim. O'g'lingiz maktabni a'lo darajada tugatibdi. Fizika, matematikadan bilimi kuchli ekan. Hozir imkoniyat bor edi. Chet elda o'qib kelsa yomon bo'lmasdi. Rahmat. Rahmat sizga tursalar. O'qiydi. Siz aytasiz u yo'q dedim. Albatta o'qiydi. Rahmat sizga. G'ofurjon aka, rahmatni menga emas, hukumatimizga aytish kerak. Axir yoshlarga o'qish imkoniyatini hukumatimiz yaratib bermoqda. Esingizdami? G'ofurjon aka, bundan bir necha yillar oldin qo'lingizda oddiy ishchi bo'lib yurgan vaqtlarim. Uka, siz hali yoshsiz. Ishlashga hali ulgurasiz. Siz o'qishingiz kerak deb institutga kirishimga sababchi bo'lgansiz. Mana siz tufayli o'z yo'limni topib ketdim. Mana endi o'sha qarzimni qaytarmoqchiman. Rahmat, rahmat, katta rahmat sizga. Sizni ko'rib boshim osmonga yetdi. Ko'rishmaganimizga ham ancha yil bo'lib ketdi. Iltimosimni rad etmaganingiz uchun yana bir bor katta rahmat sizga. Tursunali Qurbonovich. G'ofurjon aka, ab bo'lajak talabani o'zlari qani? Shu yerda hozir. Abdulla! O Abdulla! Abdulla! O Abdulla! Mana ketyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. G'ofurjon aka, keling bir narsani kelishib olaylik. Xo'sh. Meni o'sha vaqtlardagidek Tursunali deb chaqira qoling. Kelishdikmi? Kelishdik, kelishdik. Rahmat sizga, rahmat. Darvoqa. Mening qizim Sayyoraxon London universitetiga kirish harakatlarida yurib. Har holda begona yur. Bir-biriga dalda bo'lishardi-da. Tursunali Qurbonovich. Uzr. O'ylab ko'raman, dada. O'ylab ko'raman emas, xo'p deyish kerak. Bunaqangi imkoniyat hammaga berilmaydi, o'g'lim. Dada, endi baribir... Nima baribir? Unday bo'lsa, G'ofurjon aka, o'ylab, fikrlab, maslahatlashib, shanba kuni javobini aytasizlar. Vaqt juda oz, talabgorlar juda ko'p. Agar Abdullajon rozi bo'lsa, shanba kuni biznikiga borsin. Men unga kerakli kitob va qo'llanmalarni berib yuboraman. Kelishdikmi? Kelishdik, kelishdik. Sog' bo'ling. Rahmat. Tursunali Qurbonovich, sizni kutyapmiz. Xayr, Tursunali, Tursunali, xayr. O'lgiday mishqoq bola ekansan. Xo'p, bu yoqqa sen bir narsa bo'ladimi? Axir senni shunday obro'li odam taklif qilib turibdi, o'sha bo'lsang. O'zi qay odam paydo bo'lib qoldi bu odam? Odam bir paytlar men kombinatda ekspeditor bo'lib ishlagan paytimda qo'limda ishlagan edi. O'sha paytda Farg'onadan kelgan. Na o'qishini tayini bor edi, na ijroyini tayini bor edi. Unutmabdi. Chet elda ancha yillar ishlab kelgan. Dada, u Angliya ming buloq emas-ku. Shu aytyapman-da o'g'lim. Onaymana ikkalamiz ko'zimiz ochiqligida seni o'qitaylik deymiz. O'ylantiraylik. Bola chaqali bo'lgan deymiz. Axir men o'qimagan sizga o'qishing kerak-ku. Dada, o'zingiz aytardingiz, o'g'lim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin deb. To'g'ri. O'g'lim bo'lish ham, odam bo'lish ham qiyin. O'ylab ko'rgin. Vaqt qushi yelkani qo'naydi turibdi. Agar qizi yo'q bo'lganday bo'lsa, uylantirib qo'yamiz, alabay. Dada, ali bu osmondagi g'ozi sho'rvasi-ku bu gaplar. Men o'qishga kirdim-u, u qizga uylandim-u. Yaxshi niyat yarim mol deyishadi. Londonda o'qisang nima, yomonmi? Yaxshi-ku ya. Nima ya? Lekin nima lekin? O'ylab ko'raman, dada. O'ylab ko'r. O'ylab ko'r.
Sen oyladığın için bitirdim de. Boyvatçı yok ki Pıldarlı oğlu oynayın. Egele alışı geçen oyladın. Hop, hep bari. Dadı. Ne lan dadı? Dadı. Kurun mu kızım ya? Англия, Лондон, бұнша яқшы, а? Агар чепелді оқысам, зор болардық, а? Лекен гүл чекіратшы, оқшыны бітіріп кегенімші, сочыны майдағып орып, күті отырадым мені. Онасы, ешіңі тақылат кеген бірінші сочыны олыға тұрмышке бері орады. Ақыр, біз өзбейлерді... Qizini rozi yoki noroziligi inobatga olinmaydi-ku. Yo'q. Yaxshisi shu yerda o'qiyman. Gulchehra ham yonimda bo'ladi. Ha. Shu yerda o'qiyman. Şair. Ne be? Bunu yana hama gibi korsan çıkıyla. Samad. Yürü. Kolein yavalları yaylantıları. Sigir, sigir, sigir. Ehtiyat ol, ehtiyat. Bana bana kurin ha, çırayla ya. Koymamız. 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 Kare, kare. Vay bereket. Ay, Qarayinki, foyda yo'q. Yo'q. Haydar aka, shunaqa deysiz-ku, lekin bunaqangi go'zallikni ko'rgandan keyin gap qurib qaynab chiqaveraman. Bu maketni maydonga olib chiqib, qishloqlarga ko'rsatib juda yaxshi qilyapsiz. Hammaning fikrini eshitasiz. To'g'ri. Yurakdagi gapni gapirdingiz. To'g'rimi? To'g'ri. Nahotki biz ham anu bitta jumragini burasang, bittasidan sovuq suv, ha bittasidan issiq suv tushadigan joylarda yashasak, ha? Voy, qasim, qasim yo'q. Hay qizim, qizim. Qariga, vannasi ham bo'ladi. Vannasi ham bo'ladi. Ichiga suv ham to'ladi. Jacuzzi ham qo'yamiz, cho'milishga to'yamiz. Qozoq havodan nafas olamiz. Endi nima edi? Nima deydi? Ey,
ekologiya. Ha, o'sha. Kira bo'lsam, gazeta redaksiyasi binosini xiyobonga joylashtirib boplabdi-da. Endi bizni she'rlarimiz ham shu yerda chop etiladigan bo'ldi. Rahmat anaga, qimayginchar bola, qanaqa bo'lsin. Bu job. Men ilgari ham aytgandim. Arxitektor bo'lmoqchiman deb. Shuning uchun tanlovga qatnashib, qishlog'imizning bo'lajak manzarasini tanlagandim. Umringdan baraka top. Yaxshi joylardan ato qilsinlar. Rahmat. Ko'rdinglar, mana bu yerda xiyobon bo'ladi. Yonida bolalar bog'chasi. Gulchehra qizim, bu nabiralarimiz bir yaraydigan bo'lishdi-da. U yerda ingliz tilini ham o'rgatishadi. Ha, shunday bog'chalar, shunday binolar qad ko'targandan keyin kerak bo'lsa o'sha yaponlarning o'zi kelib til o'rgatadi. Bu o'g'liz yapon qizi sevib qolsa, Gulchehraxon bilan sovchilikka borar ekanmiz-da. Ey, o'zbekning bag'ri keng. Kerak bo'lsa o'sha yaponlardan ham kelin olib kelaveramiz. Mana bu esa poliklinika. Voy, baraka top qizim. Endi kelinlarimiz uzoqqa bormaydigan bo'lishibdi-da. Voy, barakalar. Ana u yoshlar uyi. U uch qavatli bo'ladi. Bu yerda yoshlarimiz to'g'ri to'garaklarga qatnashadi. Qachon o'rnatiladi bu chehraxon? O'rnatiladi. Bo'ladigan zamonda yashayapmiz. Yoshlar uyiga, maktablarga kompyuterlar o'rnatilsin, internetga ulansin degan prezidentimizning qarori bor. Quru, hammasi bo'ladi. Bo'lmasa, ana bankdan kredit olamiz. Pulimiz yetmasa. Bo'ladi. Kechirasizlar-u, lekin mana bu maketda chang to'zon ko'chalar, qing'il qishiq uylar turibdi. Ha, bularni nima qilmoqchisizlar? Ko'rgazmaga yuboramiz. To'g'risin, qo'y. Mana shu qamish tomli chang to'zon qo'y uylarimizni ko'rib odamlar ustimizdan kulishmaydimi? Nima qildi? Ha, odamlar qanday yashayotganimizni ko'rsin. Ko'rsin-da, to'g'ri. Gulchehra qizim, sen ko'rgazmaga mana bu eski qishloqda maketini shu yerda qoldir. Yangi sinov bor. Yana bir maslahat. Xo'p bo'ladi, otim. To'g'ri. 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 Gulchehra. Nabi. Baraka sol. Juda ham bir ulug' ishga qo'l ursin. Ey, biz o'zimiz o'sha institutga seni tavsiya qilamiz. Men ay rektorini taniyman. Qayerdan taniysiz? Qayerdan taniysiz? Ey, men qara, men 1 yil bundan 2 yil nabiramni to'yda Toshkentda birlagandan o'tirib osh yeganmiz. Otaxon, ey, tanimay qolsa-chi, ha? Ey, bolam, ey, tanimay qolsa, ha? Tushuntiraman. 2 yil Toshkentda nabiram to'yda o'tirib bir lagandan osh yeganmiz deyman. Mayli, mayli. Sina, bu maketni odamlarning ko'zidan bekit. Kelajagimizga ko'z tegmasin. Keyingi hafta hokimiyatda yig'indi. Ming buloqni qayta qurish haqida gapiraman. O'zimizni arxitektor qizimiz bor deyman. Qurilish boshlashga tayyormiz deyman. Tayyormiz. Yo'q, senga rahmat. To'g'risini aytsam, mana bu yangi qishloqning maketi shaharlardan ham juda chiroyli bo'lib, havosga yashagin keladi. Mana bu keng ravon ko'chalar, mana bu bog'lar, buni qaranglar. Favoralar, aytingiz. Ilohim amalga oshsin. Xudo xohlasa, tanlovda birinchilikni olamiz. Rahmat. Rahmat. Muxbir opa. Bu yaxshi gaplarni yozing.
Ya bizni ham gazetada chiqaring bizni ham. Tabriklaymiz Gulchehra xon. Amar qarshi bo'lsin. Kechirasiz. Menga Tursunali Qurbonovich kerak edilar. Здравствуйте. Вы свободная охрана. Проходите. Сіз? Мен Абдулламан Шарипов. Домна келинг дегандилар. Понятно. Лондонга? O'qishga bormoqchi bo'lgan yigit. Ha. Xo'sh. Borasizmi? Shuni aytgani keluvdim. Voy, uchinchi pravilni reshili. Yo'da zo'r bo'ladi. Mazza qilasiz. Angliya, London. Bir yoqda Temza daryosi, bir tarafda Buyuk Britaniya muzeyi, Westminster, Southwark, Hamilton Court saroylari. Mazza. Voy. U yerda bo'lganmisiz? Da, конечно. Men Rimda ham, Londonda ham, Parijda ham, Nyu-Yorkda ham bo'lganman. Da. Endi bo'lsa, papochkam borib o'qi deyaptilar. Shunaqa. Demak, siz ismingiz Abdulla. Ha. Meniki Sayyora. Saya. Tanishganimdan xursandman. Mena. A, papochkam akademiyani kutubxonasiga ketgandilar. Hozir kelib qoladilar. Siz kutib turing, men sizga kofe buyurtiraman. Brazilski. Xo'p. A, qanaqasidan? Yakub Smanar. A, Chiba. Nescafe Gold. Ha? A, papochkam cappuccino ichadilar. Sizchi? Yo'q. Menga ko'k choy bering. A? Хорошо. Хозер. Танечка, чашку зеленого чая. Алфет Асрес, узор. Дони? Да-да-да, привет. О, ага. Хорошо, еду. Окей. Ага. Professor, chet elda ishlaydi. Qizini ham xorijga jo'natmoqchi. Nahotki, mana shu parivash bilan chet elda birga o'qisam, a? Shunday kuya. Lekin Gulchehrachi. Hamma narsani ilojisi bor. Bu yog'i o'zimga bog'liq. Qaniydi, Gulchehrani ham olib borishning ilojisi bo'lganda edi, a? Zo'r bo'lardi-ku-ya. Voy! Keldinglarmi, qizim? Keldim, buvijon. Abdulla aka. Qani, qani? Abdulla akamni qayerdaligini butun qishloq biladi, siz bilmaysizmi, buvi? Shahardan kelgan avtobusdan tushdilar. Menga chamadonni berdilar. Bunga salom ayt deb chop ketdilar. Qayoqqa? Qayoqqa, qayoqqa? Balki u yoqqa, balki bu yoqqa. Men qayerdan bilay, buvi? Voy, tovga. Voy, yaramas bo'ling. Qishloqqa kelib, buvisi bilan so'rashmasdan, qayoqqa ketadi bu bola?
Vay, uyin bog'doyga to'lgu. Yo, men buni ota-onasiga aytib, adabini berdirtirmasam. Buvi, yana shaharga, Abdulla aka madalariga telefon qilib, adabini berdir, chaqib yurmang. Chaqaman. Adabini berdirtiraman. Agar yoniga tushsang, sen ham adabini berib qo'yaman. Hozir borib, o'zim topib kelmasam. Topasiz. Buvijon, menga nima derdingiz? Zamonni ichidan igina qidiryapsanmi? Dermadingizmi? Hayotda qani bu bola? Abdulla! Oy, Abdulla! Gülçehrem, Toshkentda yurganimda, mana shu qorong'u tunda soyni bo'yida yurishimdan juda xavotir oldingiz. Nega xavotir olasiz? Aytingchi, nega aynan tunda toshlarni terasiz? Suv ostidagi toshlar oy nurida jilovlanadi. Qizil, ko'k, sariq, olmosdek tovlanadi. Qani, yenam qaraychi. Qaray. Diqqat bilan qaray. Toshlarni jilovlanib ko'rish uchun ularni sevish kerak. Kuchli sevgi egasi bo'lish kerak. Chehra, yuragimdagi gapni ayta olmay sizga. Sizni o'ylab, shu toshlarga termilsam, ular xuddi gavhardek jilovlangandek bo'ladi. Men ko'zimni yumib qarasam ham, ularni jilovlanishini kuzatib boshladim. Ishonmaysiz qadrlarga, ko'zimni yumib, baqiroq soyni topib kela olaman. Ishoning, ko'zimni yumib, baqiroq soydan arslon soyga bora olaman. Ana, ana, ana o'sha arslonlarga duch kelib qolmang deb xavotir oldim-da. Bunda ichlaricha, arslon soyda bir paytlar arslonlar yashagan ekan. Ha, dadam menga shunday deydilar. Otalar ov qilib arslonlarni yo'q qilishgan ekan. Bu haqda meni buvimni ertagi bor, eshitmaganmisiz? Qishloqimizda tog'lar, soylar haqida afsonalarimiz bor. Qani aytingchi, bunisini eshitmagan ekanman. O'sha arslon soydagi qizil qoyada bir boy yashagan ekan. U boy shunchalik boy ekanki, shunchalik boy ekanki, uni boyligi hamma og'zida ekan. Ammo o'sha boyni eng qimmatli boyligi uni go'zal qizi bo'lgan ekan. Boy o'sha go'zal qizini bir podachi yigit bilan ahd paymon qilganini eshitib qopdi-da, birdan qilich yalang'ochlab soy bo'yida qizi bilan gaplashib turgan podachi yigitga tashlanibdi. Birdan momaqaldiroq qumburna, chaqmoq chaqna soy suvga to'lib oqa boshladi. Shunda boyni ko'zi o'ngida podachi yigit arslonga aylanibdi-da, bir siltab sevgilisini yelkasiga o'tkazib sharqirab oqayotgan soyga o'zini tashlab to'lqinlar ichiga g'oyib bo'libdi. O'sha siz aytgan arslondek asrab yurgan yigitlarimiz bormikan? Gulchehra, men sizni ko'rganimda o'zimni o'sha arslondek his qilaman. Guli, bu bir ertak. Men dog'ga ketgan go'zal emasman. Sandiq sandiq boylik to'plagan otam yo'q. Siz esa arslon emassiz. Hozir sizni eng katta boyligingiz o'qishga kirishingiz bo'lardi. Bilaman Abdulla aka, oilaviy sharoitim to'g'ri kelmayapti. Qishloq oqsoqollari meni Qosimni o'qishga kirsalaring, oilalaringga qishloq yordam berib turadi deyapti. Bu qishlog'imizning katta himmati. Qaytgancha juda siqilib yurgandim. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Endi tez-tez kelib turaman. Maylimi? Qishloqda du-du gap. Chet elga ketarkansiz-u, qayoqdan kelasiz?
Narigi dunyoga ketmayman ku Guli. Tayyor samolyot bo'lsa. G'ir-g'ir bo'lib kelib turaman. Qolaversa sizsiz yasha olmayman. Guli. Rostdanmi? Rost. Agar qol desiz, qolib ham ketaveraman. Chunki sizni yaxshi ko'raman. Voy. Nima qilyapsiz, Abdulaka? Voy, qo'yvori. Voy, ana kimdi kelyapti? Haliyam, mana bu maketingizdan qutulmoqsiz-da? Yo'q, va'da qilganman. Shu kunlarda topshirishim kerak. Qoyil. Qoyil. Nima deb o'ylagandingiz, Mr. Abdulla? Voy. Qoyil. Nima qilyapsiz, qo'yvori. Qo'yvori deyapman. Sog'inmadingizmi? Yo'q. Undan ko'ra menga yordam bering. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Nima buyuradilar, xonim? Bu, ana yerdagi g'orni ko'ryapsizmi? Ha? O'sha ichidagi xasaktoshlachi? Ko'ryapman. O'shandagida o'tlar bor. Maketga shulardan kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Bir chelak. Yetadimi? Ha? Oldin bittasini o'zib oling. Men aralay 2 kunda bittasini yig'ib olganman. Hozir ko'rasiz. Hozir ko'rasiz. Mana 2 chelak kelaman. Hozir. Hozir. Abdulaka. Suv muzdekan. Suv ismi Guli. Yo'q, qo'rqaman. O'zing kutasiz. Abdulaka. Chehra. Qo'rqib ketdingizmi? Ha. Sizni sevaman, Chehra. Ham sizni sevaman. Abdulla. Qanday chiroyli. Aqlli yigit. Endi mening baxtim ham, kelajagim ham ana shunda. Shu yoqimtoy, go'zal qiz meniki. Endigi hayotim u bilan. Gulchehra! Gulchehra meniki!
balkonga chiqdi-yu, 5-chi qavatdan turib, qishlog'imni sog'indim, tuproqini ko'zimga surtaman deb she'r o'qiy boshladi. Ye, aytmadingmi? Ey, qishlog'ingni sog'ingan bo'lsang, bor, tuproqini ko'zingga sur. A bu 5-chi qavatdan turib olib, vaqtxonlik qilaverasan, bilmadingmi? Yo'q. Keyin guringlasha olmadik. Yig'lab yubordi. Yig'lab yubordi degin. Ha. Ha. A bu shoirlik oligohini topdingmi? Yo'q, obi tamaka. Aynidim. Nega? Bunday o'ylab qarasam, Pushkindek shoir zobit bola turib ham she'rlar yozgan ekan. Boshqa. Chexdek yozuvchi o'z qishlog'ida doktor bola turib donni ketgan. Men ham shu mexaniklik qilsammikan deb turibman. Bu mexanik shoir bo'laman-da. Ha? Shunaqa desa ham bo'ladi. Mashina haydashni bilaman. Bosh-bosh. Traktor haydashni bilaman. Ha? Buldozer, kombayn haydashni bilaman. Ha? Haydovchilik guvohnomam bor. Maktabda o'qib olganman. Shoir, bu qishloqni changini boshingga ko'tarib, mototsiklni tarallatganingni aytmaysanmi? Odam uyaltirmasangiz, chobit amaka. Ha. Endi u davrlar o'tib ketdi. Ha. Atrofimga 3-4 ta jo'ralarimni yig'ib, xizmat ko'rsatish ustaxonasini ochsam. Xo'sh. Menga yordam berasizmi? To'g'ri qilasan, Qosimjon. Och. Qishlog'imiz bunday ustaxonaga muhtoj. Kechagina oqsoqolimiz ham shuni aytayotgandi. Ha, undan keyin 3 ta ukang bor. Ularga ham yordam bo'lardi-da. Kamolat yoshlar ijtimoiy harakat markaziga borgandim. Ular yordam beradigan bo'lishdi. Faqat biznes reja tuzasan, biznes rejang puxta bo'lish kerak deyishdi. Biznes rejasida Samatkalla bilan bosh qotiryapmiz. Yaxshi, yaxshi. Bitsin, siz bilan oqsoqolga aloqada o'qib beramiz. Ha, yasha bor, yasha bor. Eng asosiysi 10, 15 yil mexanik bo'lib ishlagan tajribali odam kafillikka olish kerak deyishdi. Kafillikka olasizmi, obi tamaka? Menga yordam berasizmi? Menga qara. Gapni postkallasi, meni ham ustaxonangda ishlayapti deyadi. Rostdanmi? Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Har kuni ustaxonangda ish boshlashdan oldin bitta yangi she'ringni o'qib berasan. Kelishdikmi? Kelishdik, aka. Kelishdik. Mayli, uyga o'tgin. Xo'p. Og'ayning Abdulla ham shu yerda. O't. Ha, xabarim bor. U hozir Gulchehrani atrofida soy bo'yida girdi kapalak bo'lib yuribdi. Yo'q. Ha, bu muammo hali sovchilik bilan tugamasa deb qo'rqaman, obi tamaka. Bo'lishi mumkin. Ikkalasi ham bir-biriga mos. Ha. O'zikka ko'z qo'ygandek. To'g'ri. Undan keyin yurtda tinchlik, to'qchilik. Boshimiz to'ydan chiqmasin. Ha. Menga qara, shoir. Ularni to'ydan keyin seni ham to'yini boshlab olsak-a? Yo'q, obi tamaka. Ha, uyaldingmi? Ha. Obi tamaka. Qofiyani eshiting. Xo'sh-xo'sh. Gulchehra va Abdulla. Ikkovi ham juda mos. Kelajakda er-xotin bo'lib qolsa ajabmas. Qoyilman, qoyilman. Obi tamaka, to'xtang, yana zo'r keldi. Ishtasmi? Obi tamaka. Abdulla do'skinam, senda bor go'zal sanam, ochiq yuz, go'zal chehra. Bu Gulchehra, Gulchehra. Bu Gulchehra, Gulchehra. Bu Gulchehra, Gulchehra. Salom Abdulla. Avvalgi xatlarimga negadir javob olmadim. Bu xatga ham javob ololmayman deb katta qo'rquv va qayg'u bilan yozyapman. Mana endi yozmaslikdan boshqa ilojim qolmadi. Bilasiz-ku, qishloqda hech narsani yashirib bo'lmaydi. Radio ham, televizor ham kerak emas. Radiodan, televizordan tarqalgandek mish-mish tez tarqaladi. Boshimni ko'tarolmay qoldi. Thank you.
Vada bergan bo'lsak, bergandirmiz-da. Shunga shuncha oh-vohmi? Bu qishloqdagilar baribir qishloqligicha qolishar ekanda. Axir menga o'xshab vada berib, va'dasini ustidan chiqmayotganlar hozir tiqilib yotibdi-ku. Birinchisi ham, oxirgisi ham emasman-ku. Ammo va'dani ustidan chiqsa bo'ladi. Ha. Ikkinchi xotin qilib qishloqda unga uylanaman. Nima bu? Hozir hamma shuna qilyapti-ku. Ha. Shunaqa deb javob yozib beraman. Xuddi shunday deb javob yozaman. Shunaqa. Yoqsa
sel kelishidan qo'rqaman da. Menga qaray. Qamara qote yana qo'li qo'rqmasin. Yomg'ir yog'sa qo'l og'rig'idan emas. Sel bossa yurak og'rig'idan qo'rqaman. Assalomu alaykum. Ya ana, hoqatam keldim. Bu xotin smagriga bolalarni ora qilib ovqat jo'natmadisam, parvoz bilgandan qolmaydi. Siz bilan 40 yildan oshiq yashagandan keyin sizga jon kuydirmay, kimga jon kuydirsin? Gapingizga. Mana keliningiz. Uni yesam, buni yeng deydi. Uni kiysam, buni kiying. Navaralaringiz oldida odam uyaltiradi. Qulay bo'ladi. Ha. Ne qarasam, o'kegan narsalaringdan bir chiroyli shakarob tayyorlagin. Bo'lmi? Xo'p bo'ladi. Men hozir bir ungacha bir aylanib kelay qurilishga. Ha. Ajaylar aka. Ha, o'tirsangizchi. Ya bizni qishloqda o'g'ri yo'q. Bilaman, o'g'ri yo'q. Endi odat bo'lib qolganda. Bar bir aylanib kelmasam ko'nglim xotirjam bo'lmaydi. Men ham shuni aytaman. Dada, uyda pensiyangizni olib o'tiring desam. Hey, hey. Endi sen qoloding. Oyini gapingni qaytarmagan. Tutqir. Aytadi-yu. Haligi o'tirgan bo'yro yurgan dayroqdir. Odamlar orasiga kelmayapti. Sen shundayga bir qatdan tushmardi. Ha. Toshkentdagilar biznes rejang bilan tanishib chiqdi. Ertangidan javob keladi. Aytgan. Seni firmaga ajratilgan yer yoqdimi? Yoqdi. Yoqdi Haydar aka. Faqat salgina kichkinaroq emasmi? Ishni kichigidan boshlasang, kel u yog'ini qilaverasan. Mana Gulchehraning maketi bo'yicha qurilishlar boshlanib ketdi. Seni fermanga navbat kelganda O'zbekistonda nima ko'p, yer ko'p. Katta qilib ajratib beramiz. Qizi tushmaguri, niyatiga yetdi ya. Aytgancha. Yoshligingizda qayerda ko'rsam birga yurardinglar. Katta bo'lib oshiq-moshiq bo'lsa kerak deb o'ylasam, oxirgi paytlarda kamnagan ko'ryapman. Tinchlikmi? Endi Haydar aka Gulchehraxon qiz bola boshi bilan qishloqdan Toshkentga, Toshkentdan qishloqqa qatnashish oson emas. Men ham siz ajratgan yerda ishlayapman. Ish deb sovchilikni kechiktirma. Ota-onangga ayt. Boshlaringni bog'lab qo'yishsin. Bo'lmasa, birontasi ilib ketish tayin. Lekin ilib ketgan yigit ham juda baxtli bo'ladi. Baxt kimga nasib qilishini hech kim bilmasa ekan. Gulchehra baxtli bo'lsa, men shunga xursandmi? Samadjon, yig'layapsanmi? Yo'q, piyoz achib ekan. Dada! Dada! Jaynar aka, yaxshi o'tiribsiz. O'g'lingiz juda kallali bo'ladi. Otasiga tortganda. Toshkentda uni biznes rejasi bilan tanishganlar. Qoyil qolish. Men yosh bo'lak-ku dedim. Shuni janchiraganda aql yoshda emas, boshladi. Mana Qosimni ustaxonasi ham ishga tushib ketdi. Qarang. Siz bemalol o'tiring. Men unga va'da bergan. Shakarob. Yo, mayli. Birroq kirib o'taman degan edim. Endi otalib qolgan Obidjonim bor-ku, shunda ham birroq ko'z tashlab o'tay. Mayli, mayli. Siz bemalol. O'tir, o'tirsangiz yaxshi bo'ladi. Yo, mayli, mayli. Haydar aka. Ye, ye. Toxta, otaman. Assalomu alaykum.
otama senga taylab aytgan mana kechasi yurma, yolg'iz yurmadim. Barimiz birga aytdim qo'y men seni. Men Toshkentdan kelayotgan edim, buradan kuzga chiqdim-u, buradagi binoni bir ko'rib ketay deb kelgandim. Lekin bino juda ham chiroyli chiqyapti qizim. Qishloqimizni to'rt tomondan ko'rib turibdi. Oqqushga o'xshaydi. Aman deydi ya. Rahmat, otaxon. Shu bir ayolni ko'rsat dedim. Ko'ryapsan, yomg'ir yog'ay deb turibdi, bunisiga shamol turgan uchun ishchilar ham ishini to'xtatib, texnika xavfsizligidan ketishib qolmasin. Senga ruxsat berolmayman. Nega? Texnika xavfsizligidan imtihon topshirganman. Mana, guvohnomam ham bor. Guvohnoma menda ham bor, qizim. Lekin shamol turganda, yomg'ir yog'ay deb turganda, haligi qurilish pillapoyalardan yurish bu jinoyat hisoblanadi. Tushundingmi? Undan ko'ra mana xudoni ertasi ham bor yerda yig'ilarsa yomg'ir tinsin qizim. Mayli. Unda mana bu yerda o'tirib, kelchaklarni yozib o'tiraman. Ha, yaxshi. Aqlli odamni sadag'asi ketsang arziydi. Menga qara qizim. Yomg'ir tinganlarga qaytarsan. Shu yerda o'tirib tur. Men ungacha borib, orqa tomonlari bir aylanib kelmoqchi edim. Momoda qorning ochgan bo'lsa, mana ovqat bor, choy bor. Hozirgina Samat olib keldi qizim. Qaytgancha. Ha? Samatning ishlari qanday? To'g'risini aytaveraymi? Ayting. To'g'risini aytsam qizim. Seni marketing tasdiqlanib, pul ajratilib, bu qurilishlar ishga tushib ketishiga, keyin haligi go'zallik saloni ishga tushishiga, bunisi anavi Qosim Shoir ustaxonasi. Kelsizlar haligi Samat tanladingizlarmi? O'shani fermasiga pul ajratilib, ishga tushib ketishiga sira-sira ishonmagan. Qaraya, qancha pul, qancha qurilish. Hukumatimiz siz yoshlarni judayam erkalatib yubordi-da. Ammo lekin siz yoshlarga ham gap yo'q. Ofarin, qoyilman. Bo'pti qizim, shu yerda bo'lib turgin. Men borib, orqa tomondagi chiroqlarni o'chirib kelay. Haliga aytishadi-yu. Ekonomika. Top bo'ladi ota. Bo'pti qizim. Shu yerda bo'lib turgin. Men bulutlar orasidan osmon to'la yulduzlarni ko'ryapman. Bunchalik chiroyli bo'lmasin. Osmonning chiroyligichi. Oyga tishini bir qarish qora buz to'sib turibdi. Bechora bulutlar orasidan chiqolmaydi. U yana mo'ralab qarab turganga o'xshaydi. Hozir mana shu qora bulutlar tarqaladi-yu, yulduzlar oyga tabassum qiladi. Qiziq. Shu topda Abdulla ham mana shu osmonni, mana shu oyni, mana shu yulduzlarni ko'ryaptimikin? Eh, nomad Abdulla, nahotki menga izhor qilgan sevgingiz yolg'on bo'lsa, chin sevgini ertakdagidek emas, balki sandiq-sandiq boylik orttirgan tog'dek obro'si bor otasi bor qizga uylanibsiz. Shunchalar ham xudbin pastkash bo'ladimi odam bolasi? Efsiz. Efsiz. Osmondagi bo'zto'rg'ay, bo'zlamasang na bo'lg'ay, gulchehraning holidan so'zlamasang na bo'lg'ay.
kerak, Gulchehra. Siz bu yerdan qutlayapsiz. Sen ortingdan ergashib keldim. Sen bu ishni qilmasliging kerak. Nima? Menga rahmingiz kelyaptimi? Yo'q. Men seni yaxshi ko'raman, Gulchehra. Buni o'zing ham yaxshi bilasan-ku. Esimni taniganimdan beri ortingdan soyadek ergashib yuraman. Endi bu gaplarni nima keragi bor saman? Yo'q kerak! Nega endi sen shuncha yaxshi ishlarni boshlab qo'yib... Hammasi saroq bo'lib chiqdi. Unaqa dema, Gulchehra. Hali men aytdim deysan. Sen bunaqa loyihalarni juda ko'p bilasan. Biz esa qulamiz. Men uchun yashashi qizig'i qolmadi. Hammasi tugadi. Iltimos. Unaqa dema, Gulchehra. Axir senga, bizga hammani havas kelyapti-ku. Ertangi kelajagimizni shular yaratishadi deyishyapti-ku. Men uchun yashashim ma'nosi qolmadi. Eshityapsanmi? Hammasi tugadi. Tugadi zamon. Hammasi endi boshlandi. Mana men aytdi deysan. Men doim yoningda bo'laman. Hech qachon yolg'iz tashlab qo'ymayman. Hali bizga hammani havas keladi, Gulchehra. Men seni baxtli qilaman. Menga ishon. Menga ishon, Gulchehra. Sevardim. Unda nega uylanmadingiz, soch qo'ymadingiz? Sen buni tushunmaysan, jiyan. Tushunmaysan. Sevgi nima ekanligini bilmayman-u. Podachar arslonga. Ota burgutga o'xshamaganingizni ko'rib turibman. Qayoqqa Abdulaka? Bilmadim. Sama? Abdulla, bu yerda nima qilib yuribsan? Gulchehrani shuncha xo'rlaganing yetmasmidi? Biror korxona ro'y bermasdan ket. Samat. Meni aybim nima, Samat? Aybim nima? Unda bechora Gulchehra aybdor ekan-da. Men uni sevishimni butun qishloq bilardi-yu, sen bilmadingmi? Ikkalamizdan birimizni tanlar dedim. Seni tanladi. Seni do'stim deb bilganim uchun o'zimni chetga oldim. Eng muhimi, Gulchehraning gapi men uchun qonun edi. Samad.
Meni kechirsam ad. Kışlağımız kariyelere etken edek. Sen bu kılgen günahını bir yuup kam getkiz olmaysan. Samad. Meni günahım nima Samad? Günahım nima? Hali sen günahın nimaligini bilmeysan mı? Samad. Beroşa London'dan jo'natgan iflos xatini bo'yniga tumor qilib taqib olsin. Biz tirik ekanmiz. Seni qishloqqa qadam qo'yishingga yo'l qo'ymaymiz. Yo'qol. Samad. Samad. Kuliga bo'lgan sevging haqqi. Meni kechir do'stim. Meni kechir. Men ku kechirarman. Do'stligimiz haqqi Qosim ham kechirar. Lekin mana bular. Xalq seni kechirarmikin? Anga gelen şu bol ki odam buluştuğun iken dünya aslı uyun iken taşlap keter kim iken anga gelen şu bol ki odam buluştuğun iken Yar kömrünü ama asam, ama külsek külsek.